Va do'stlar, biz turdik ha zamon. Qani Kirani ko'rib qaytaylikchi. Kira, zo'rmisan, bola chaqa yo'qshimi? O'zi zo'rg'a seni topgandim. Iya. Bola chaqam yo'q-ku menda mol. Eri ham yo'q hali. Tavba qildim. Hali endigina 12 yashadim. Tavba qildim, bola chaqa deysan-a? Xo'p, mayli, bugun biz duet o'tkazishga nima deysan? Uyingni ham ha 4ga 4 ochkomiz bor, avvalgi videolardan sanab Men chiqqan. senga bitta taklifim bor. Nima ekan? Bir hafta deganda men tuzib qo'ydim. Qara. Mana shunaqa ko'p bo'lsa, ha. Bizlar katta qilib quramiz. Okey. Men zumraddan, sen nimada? Temir. Temirni sevasanmi? Temirdan quraman. Temirdan. Sen urmasangchi meni urma. Keyin ichiga 4 tami yoki 3 tami qopon tuzoqlar quramiz, xo'p? Sindirma. Keyin jang qilaman. Qani meni yutaman. Do'stlar, ko'zimizni yumamiz u. Ko'p. Qani tayyor. Va do'stlar, 1 2 3 o'rildik. Va ko'p tayyor do'stlar. To'xtachi. Sen nega ko'ping tagiga nima sanaltirib Ko'rasan, ko'rgasan. Xo'sh, kim birinchi o'tadi? Do'stlar, bu o'tgan men. Nima bor, sen sehrlangansan? Men. Butuni blok qancha bilasizlarmi, yo'qmi? Qara, navbatga qara, o'tishimni qara, podshohlardek. O'tishimni qara. Qani? Taq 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 taq. Yo, mani ro't. Mayli. Zo'r ekan. Men o't tezroq. Ey, kreativdamisan? Kreativdaman, sen menikidan birinchi o'tasan. Endi ablah but qalaqa. To'xta, mendan so'roqsiz kirasan-a? Endi men shuni yurib chiqishim kerakmi? Yo'q, bu labirint. Labirint emas-ku bu. Labirint bunaqa bo'lmaydi, ahmoq. Men ahmoq emasman. O'zi ham zumurdlaring yaxshigina ko'zimni bir xil qilyapti. Xayri tabiiymi? Yo'q, ko'zim o'rganisha olmayapti va bu yerda moblar ham qo'yapsan. Xo'p, mayli, bu yerni tezroq o'tib kelaylik va 1 soniyada qani o'p. Meni oyoqlarim juda o'g'rab ketdi-ku. G'oshligimni qaranglar do'stlar. Kira pul berdim ya, bu nima? Labirint qoldi, ichida nima balo tavba qildi. Ey sen tugat va sho'rva yeymiz. To'ymadim. To'ymadingmi? Yana bitta ber. Kerak emas. Mayli, buting endi. Tepaga chiqsang tepada bor. Ye. Vataningga la'nat, shunaqani tuzoq quriladimi? Betga ber, ya men sehrlaklik-ku, ana u nima qo'yib yuborganingni ko'rgandayman ikkinchi qavat. Suv tomchilari ham bekordan demasam nimaga ko'rinmayapti? U bo'yi ko'rinayotganda вообще. Xo'p, mayli, g'ayrat abi normal qo'yg'oy. Tavba qildim, kallang ishlamaydimi? Bizlarni qalalar jangimizda meni ko'rgansanmi senikida? Sindirib bo'lmaydi, sindirib bo'lmaydi. Sehrlak qo'ydi ana u moto'g'oy. Moto'g'oy? Kim u moto'g'oy? Malades mana. Ey ahmoq, teskari qo'yding, mana butga qo'y. Butga qo'y, ahmoq. Butga. Qo'y, qo'y, yotganmas. Vaqtimni olib, sen meni yutqazmoqchisan-a? Kim pro va kim nobligini ham ko'rasan. Tezroq qo'y. Ma butga ablah, ablah dedim men senga. Men qo'yganman. Qo'ysang-chi. Qo'ydim-ku. Bu tomonga desam, yana ablahligingni qilasan-a, men senga g'irromlik. Sen zaharlayapsan. Mayli, bu tomonga qo'yibsan. Sen to'liqqina kiyinib olgan, seni zaharlashyapti. Zaharlashaversin tak. Ovqatni olamiz. Nimaga menga oltin qilich va ikkita qayiq? Bu yoqqa deganda qishloqlar ham kelib qolganga o'xshaydi. Ye, senligingni ye. Kichik bo'yinmi? Ha, mayli. Bos o'shani. Rahmat tak. Kiyinib olaylik. Hozir tashqariga chiqsang, so'laklar seni o'ldirib qo'yishadi. Yaxshisi chiq. olmasdan qopib o'tirgin. Seni rosa urishadi bular. O'lib Sen ketasan. Ahmoq ko'ryapsanmi meni? Mana qara, qiyin emas. Ya, qayiqqa o'tira olmayapman. Yo tavba, ularni o'ldirmaysanmi? Nimaga ahmoq ko'rma meni, men ahmoq emasman. Tak, men bu nechanchi qapaning bo'lsa ham, tuzog'ing bo'lsa ham. Bu uchinchi qopalimiz mana. Tushundingmi? Chiqboyni bosgin. Bosib qo'ydim va shuncha nezir va olovni yoqishga erinmabsan ham. Tak, o'sha Nimaga yotga erinishim kerak? Axir kod yozaman-ku. Va kodni men o'rgatganman, o'sha kodni. Nega? Nega kiyimlaringni chiqarmasdan o'tding, mol? Ya, sen meni ahmoq ko'rmagin. Yaxshiroq matoh ham qo'yishmaydi. Tak, senikidan tezroq o'tib oldim desa ham bo'ladi. Men butuni. Ya, sen ablah shuncha vaqt kubni qurib men 6 5 daqiqada o'taman, qara. Tak. Sen ahmoq ko'ryapsanmi? Zombilaring ham o'zingga o'xshab ahmoq. Sen mening kubimdan o'tolmaysan, bot. Hozir bu yerda o'lib ketasan. Ovozingga nima yo'q, bunaqa gapiryapsan, ya qoch. Negadir men qishloqlarga o'xshab qolibman shekilli. Men qishlog'im bo'lib qoldim. Endi esa sen ucha olasan. Ular ko'pik joylashyapti senga. Tepaga ucha olasan-ku. Qarangki, senga uchish uchun oson bo'lish uchun men bularni senga yuborgandim. Yo, ahmoq Ucha ko'rma. olyapsanmi? Ha, endi pastga qalay. Ya, mana o'tga o'tsam bo'ldi, men Ey yutdim. tavba, ham o'ldirish Ya. kerak bularni. Men yutdim. Tavba. Qanotni olish esdan chiqmasin, tak. Qara, menga ko'p Xo'sh, endi uchib ketish kerak. O'zingni kubingni tomiga yoki eshigini o'rniga tushish kerak. Tushundik. Ey, o'zim bilaman. Tak, bo'ldi, qani uchib ham ko'raylikchi. Ye, va o'lib qo'ydim. Bu yerda paydo bo'lib qoldimi? Xo'p, mayli. Nega Endi sen qanaqa o'tasan. ketding? Sen Endi sen o'tasan, Kira bot. Xo'sh, men endi o'tiraman. Va endi sening navbating, bot. Qani ket. Xo'p, mayli do'stlar, men ham endi o'taman. Kim birinchi o'tishini kommentariyada yozib qoldiring. Xo'pmi? Yoki kim pro, kim botligini. Prolik ham ko'rinib turibdi. Ko'ribdi-ku. Ko'p nima edi? Ko'p ko'ribdi. Ko'rindi-ku, ko'rindi. Nima bu? Nima bu? Ko'rib bilyapsan, babitlarni to'g'ri qo'yib yuboribsan-ku. Xo'p, o't endi. Mamalardan ham o'tish kerak. Malades, zo'r o'tyapsan. Ko'z yo'q. Ye, bot. Qara, mana bu yerda nima ham bor? Foydali narsa. Nima bu? Chiqboy bormi bu yerda? Nima? Chiqboy bormi? Ishlamadimi deyman. Xo'p, mayli, o'tsang bo'ldi mana shu yerdan. Xo'sh, nima ishlamadi? Ayt. Xo'p, o't. Chekpointni yanglish qo'yibmanmi? Chiqboy bormi? Ya, bo'l dedim men senga. O't. Axir men bu yerdan o'tguncha o'lib ketaman-ku. O'lmaysan. Lavalar o'qyapti. O'lmaysan. Nimalar Hozir o'zim o'ldiraman seni. To'xta, jonim solib olsa, tavba qildim. Yorim qolgan. Xo'p, mayli, men baliq olib qol deydimu, lekin bitta sakkiz Nega yetadi osmonga senga. qarab turibsan seni? Mana, ol mana buni ket endi, yur. Yur ahmoq, tez-tez yursangchi. Ketdik. Xo'p, mayli, endi esa o'zi yo'q, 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 yo'q. Va bu Endi esa o'z o'z o'lma o'z o'z gapirishimni gapiraman. Ey, gapirib ham ololmayapsan o'zingcha, proman deysanmi? Nima qishloqlarda gapira olaman men ham. Mana qara, oddiygina, Kelajak- osongina parkur. Arti, kelajakda qishloqi bo'lishimga. Nima edi? Bo'ldi, o'tsangchi ablah. Nima edi? Yo'q, o'lib ketdi. I Men qattiq Do'stlar, qaranglar, men o'zim ham o'tishaman bu kiraga. Men parkurlarni o'lgida yomon ko'raman. Sen esa parkurlarsiz yasholmaysan. To'xta, suqilib. Xuddi artefaktga o'xshaysan. To'xta. Men bir narsaga ko'zim tushib qoldi YouTube'da. Nima? Artefakt shirin yolg'onchi ekan-u, mashinnik. Nimaga? Ko'rdingmi? Ha, Sen ham kanalingda poylashibsan-u. bilaman, siz ham ko'ring. Qishloq va artefakt. Bitta Bitta odam odam. ekan. Qishloq ham bo'ladi. Keyin esa tira bo'ladi. Men endi qishlog'i bo'ladi. Tak Qishloqqa parkurdan borish judayam yomon ekan. Faqat burningni qisib gapirish kerak. Bir qo'lda qanday qilib Minecraft o'ynash mumkin? Burnimni qisib turmasam qanday gap men o'ynayman? o'tdim уже but. Qara. Gapiraverib, gapiraverib. Ha, mana bu yerda kambal blok bor Lekin ekan. Nima qiladi bu artefaktdan kambal ko'ngil blok? sen nima desam ekan, yotoq nima qiladi? Ana shuni o'rnini bosadi. Yo'qol. Ablah o'tgandimi u? Va nihoyat kreativga o'tdik. Qani tezroq o't, bitta blokni otla olmasang bo'tsan. Qo'rqib ketyapman, yiqilib ketsam. Ana bo'ldi, qara, yiqilmading. Lekin jonim og'ridi. Nima bor bu yerda? Lekin kriperlarni yomon ko'raman. O'la qolsang-chi tezroq. Mana ko'rdingmi bu? Qara, tushunmasang tushuntirib o'tirmayman, o'zing tushun. Tushunding? Tezroq chiq, bo'lmasa hozir o'lasan. Nima bo'lsa ham chiq, bu yerda nimagadir ko'rshabalaklar aylanib yurishibdi. Chiqsang-chi. Chiqag'ayu, net. O't dedim men senga, o't. O't, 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 o't. Mayli, lekin o'tasan endi. Ablah. To'xta, men buni bosib olay. Lekin xayr. Qara, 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 yiqilyapman. Qara, qara. Yiqildi bachora. Qara, menga qarab tur. Qarab tur. Xayr. Mayli, chiqa qolsang-chi, men bu yerda ham checkpoint qo'yishdan chiqmasin va olib olay. Endi qara, men uni tushuntirib Nima o'tirmay. qilish kerak? Bilmayman. Bu Hoppachi. Malades, topding ablah, ya. Mana bunday chiroyli ko'rinadi. Mana bunday. Bunda qanday qo'shish chiroyli ko'rinadi? Xo'sh, endi men bu qo'yichini nima qilish kerak? Nima bo'lib ketdi? Nima bo'ldi? Aksa berdim. Xo'p, mayli. Endi nima qilyapsan? Men sehrlanganman. Negadir meni Xo'p, o'zini mayli, qo'rqoqligi o'sha- shunaqa qilyapti. Mayli, unda qovoqni o'zim beraman. Ma. Men Bilgan qovoqni nima qilishim kerak o'zi? bilmayman, nima qilsang qil, qani edi qovoq, ma. Ovol kerak bo'ladi. To'xtachi. Hozir beri 3 minut kerak ekan. 3 minut qarashib kelaylik. Va men bergan bloklardan bir narsa qilib ishlat. Masalan, Ya, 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 ya. Qara. Water drop. Zo'r qilding, lekin gap yo'q. Mayli. Xirromchi bo'lma. Water drop qara. Water drop i bo'lmadi. Water drop ham o'shanaqa bo'ladimi, ablah? O'shanaqa bo'ladi, o'shanaqa, o'shanaqa. Qanday gaplasan, o'shanaqa. Mayli, tezroq o'tsang-chi. Qayoqqa? Tepaga tushing kerak sen. Jinnimisan meni anavi jinni tapan. O'zini qo'polmak seqlab qo'ygan-ku. Bir yilda ham buni sindira olmayman. Mayli, sindirib berchi. Qancha vaqt bo'ladi? Xirromchi oxiri chiqding-a? Chiqdim, chiqdim. Mana bularni yo'q qil. Mana qara, 3tada ketadi. Nima qilding? O'tayli ana o'tga. Kelali mana sandiqda senga sovg'a bor. Men oddiyginaman. Hozir o'sha yerga tashlayman. O'tda bo'tga o't. Sandiqni och. Va mening tuzog'imda yutqazib qo'yganing allaqachon aniq nimaga deganda 6, в общем 8 sakkadan beri nima qilyapsan singlim? O'sha sandiqni mana bunday qilsang keladi hammasi. Kallani ishlatish kerak. Qara, men bitta blok qo'yaman, tepadan o'tmasang, mana bular seni hozir hammasi bu yerdan uradi, yig'laysan bir hafta so'ng. Tezroq kiy. Ablah, men olmosdan berdim sendek. Ha, kuchi pichi emas. Qara. Piu, piu qilaman-da. Piu. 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 Ye. Piu. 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 Spawnerlarni yo'q qilib tepaga chiqsang bo'ldi. Qanday qilib yo'q qilaman men buni? Ha, kirka berish esdan chiqibdimi? Zaharlanganman, kirkangni ham foydasi yo'q. He, endi nima qilsam bo'ladi? Hechqisi yo'q. Yo'qol. Yo'qolinglar. Mayli, o'zim sindiraman. Bittasi biroz ko'paysa, hammasini o'ldirib chiqishim kerak unda. O'ldirib chiq hammasini. Hali ham kam, to'xtab tur. Biroz yumurta olsak hech nima bo'lmaydi. Ablah oldi-ya. Berbotga. Qo'ymaysan. Sen menikini o'ldirmadingmi? Qo'ymaysan. Yo'qol. Men urmayapman. Men qo'ymadim ham, o'zlari. Sen cho'chqalar bilan cho'g' o'ldirishi. Yo'qol. Juda ham tez ko'p. Qilichimni ham qo'limga olmaganman. Hozir o'lib ketaman, Arti, jonim ham oz. O'lsang o'libsan. Men qilichimni qo'limga olay. Kim senga g'irromlik qil dedi, menga farqi yo'q. Bosing. Yo'q, Sen men zo'r oltin olma emas, sehrlangan oltin olma berganman. Tezroq bo'lsangchi, o'lmaysan sen. To'xtab tur, menga tegma. O'lmaysan sen, bos. Sehrli nega qo'yib yubording? Anamni nega qo'yib yubording? Meni u zaharlab qo'yadi. Yo'q. Buni men qo'yib yubormadim, o'zi paydo bo'ldi. Mayli, o'ldirishaman. Sen ham. Yoyish tezroq bo'lsangchi. Videoni cho'zib tashlading. Tezroq. Piu. Piu. Ye, молодец. Bo'ldi, qolmadi, yutding. Men yutdim aslida. Qani tepaga chiq, mana shu yerga blok qo'yib. Blok qo'yib chiq mana shu yerga. Men hozir bir qishloqqa lekin sen gapingni eshitmayapman. Endi kira bu yerda yo'q. Ma blokni oldini qo'yib chiq, keyin xayrlashamiz. Va mana bu ablah yutqazib qo'ydi mana mana. Mana yutqazib qo'ydi. Senga nima? Общем, Men do'stlar, kira like emasman. bosib obuna bo'lib eshitdan Qishloqqa bor. Ey, mayli, gapirishga qo'y. Qishloqqa bor. Gapirishga qo'y. Qishloqqa bor, kira emasman. Qishloqqa bor, kira emasman. Mayli. Endi esa kira bo'ldim. Zo'ra. Ha, mayli do'stlar, like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Men uchun Tezroq ham bitta like va obuna. Men uchun ham. Va do'stlar, Kira ham yangi kanal ochdi, unga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr Hali beri do'stlar. video qo'yganim yo'q-ku kanalimga. Qo'yasanmi, Men yo'qmi? esingdan chiqarma. Xayr. Ketdim.